Kofengiz tayyor. Voy, rahmat, hayotim. Kofe olib keldingizmi? O'zi ma'no nima? Oq balkim qora bo'lib, qora oq bo'lib chiqsa-chi? O'xshagan ham teskari, ham tagida suvi bor. Qanaqa qilding buni ichiga? Hamog'imni rasvo qilding. Kamerani berib tur menga. Ber, buni olay bitta. Oğlum ne dursun? Oqilding. Bo'ldi, makiyajimni o'ltirdingiz. Ko'chaga chiqishim kerak edi O'zi hozir. makiyajingni yuvib oqizib kelmading, ustiga kofe.